iPhone telefoningizni o'g'irlab ketdimi? Oh, yomon bo'ldi-yu. Lekin qizni oldida past ketib qo'ymaslik kerak. Hech chiqishi yo'q. Hech qayerda ochmayaptimi mabodo? Yo, nima achiydi? Bitta telefon ekan-ku. Yamonam uspokойтishini odam ekansiz, gap yo'q. Xarakterim shunaqa uspokойныйman. Ketdik. iPhone baribir iPhone zo'r dizaynni qarang. iPhone telefoningiz sizga tushib ketdimi? Yo'q. Chiz achyaptimi? Yo, nima achiydi? Bitta matoq-ku. Yomon musakovoltni odam ekansiz. Nima degani bu? Ichi keng odam bo'ladi-ku, tafakkur qiladi-ku. Mana visokovoltman. Dadam ham visokovoltnida. Zo'rmikan? Chef lavchalari zo'rda. Buni 3 xil ta'mi bor. Indeykaligi bor, ot go'shtidan bor, sirligi bor. Oilaviy mazza qilib yeymiz. Men o'zim har doim shunday yeyman. Shuning uchun ham chiroyli ekansiz-da. Balki. Kechirasiz, mabodo iPhone zaryadningiz yo'qmidi? iPhone telefoningizni esga solishda qayerjamizda? Nima buzadi? Oddiy telefon-ku o'lsin. Yamonam grazniyonniy odam ekansiz-da. Ya, hamma meni nima deysiz? Grazniyonsni. Hamma shunaqa deydi meni, grazioz deydi. Akajon, ming bor uzr. Ko'p o'ylab ko'rdim. O'sha kuni men sizga tubanlik qilib qo'yibman-da. O'zi ham tuban bola ekansan-da. Berxay telefonni. Aka, faqat iltimos, shu rasm tushuvdimda shuni o'zimga tashlab olsam bo'ladimi? Kodini-chi? 4-5. Voy, tuban! Yamonam prezvorovchini odam ekansiz. Nima degani bu? Chimo deganida.